qadriga yeting bo'lsa akangiz. Qo'lini tuting bo'lsa ukangiz. Bir kuni qurisa mador tinkangiz. Begonalar tomon chopa olmaysiz. Ulardan boshqani topa olmaysiz. Boshingizda tuting mushfiq singlingiz. Ko'tarar shu qizcha bir kun ko'nglingiz. G'amli kun kelganda shuni bilingiz. Tashvishlar eshigini yopa olmaysiz. Ulardan boshqani topa olmaysiz. Agar yoningizda bo'lsa opangiz, poyini emaklab, suyib o'pingiz. Musibat chog'ida har yon chopingiz. Bozordan boshqa bir opa olmaysiz. Ulardan boshqani topa olmaysiz. Yaxshi kunda qadrin biling yoringiz. Dard kelsa shu bo'lar. Ham bemoringiz tarqalib ketganda yo'g'u boringiz. Ko'z yoshni birovga sepa olmaysiz. Shu yordan boshqani topa olmaysiz. Bugun sho'x yugurgan jajji bo'lingiz. Artada bir kuni ko'zda joylangiz. Suykalib kelsa gar boshi silangiz. Birovning bolasin o'pa olmaysiz. Ulardan boshqani topa olmaysiz. Ah, qattiq avaylang bo'lsa onangiz. Duosini oling bo'lsa otangiz. Tuzating shu bugun aybu xatongiz. Keyin kech bo'ladi. Xafa bo'lmaysiz. Ulardan boshqani topa olmaysiz.